Barchangizga assalomu alaykum. Sog'lom YouTube kanaliga xush kelibsiz. Bugun men sizlarga ASIC 9 bitcoin flagman to'g'risida aytib o'taman. Qancha oyga daromad beradi, qancha turadi, qancha ishlaydi, elektrikni qancha potrebleniya qiladi va to'liqroq nastroykasini ko'rsatib o'taman. Biz S9 barcha modellarini razbor qilganmiz. S9 i14 terahash sizlar ko'rib turganingizdan. Bundan tashqari S9 K bor, S9 bor, S9 i bor, S9 Y bor. Bularni faqat elektr energiya potrebleniyadan farqi bo'ladi. S9 i soatiga 1360 Watt potrebleniya qiladi. Manage plata, ya'ni plata upravleniya. Bu o'zini hash platalari, 3 plata. Blok pitaniyaga ulangan bo'ladi. Blok pitaniya OBP, ya'ni rasmiy bitmain blok pitaniyasi 1650 Watt'da ishlaydi. ASIC nastroykasi juda oson. Bo'tta faqat elektr energiya ulab turib, bitta LAN modeli, ya'ni Ethernet modemdan chiqib turgan kabel ulaganingizda mexanik nastroykasi shu bilan tugaydi. Qolgan hammasi kompyuterda nastroyka o'tadi. Kelinglar sizlarga buni qanday nastroyt, pullarni to'g'irlash, kashloblarni to'g'irlash va prashivka qilish o'rgatib o'taman. ASIC internetga ulaganimizdan keyin ichidagi programma URL, worker va password ko'rsatib turadi. Biz URLga o'zimizni ulanadigan pul kiritamiz, worker buni registratsiyadan o'tib ko'rsataman qayerdan o'tishi i password doim standart bo'ladi yoki x yoki 123. Pul btc.com saytini ochamiz, registratsiyadan o'tamiz. Registratsiya o'tib bo'lgandan keyin dashboard degan joyiga kirib, pastda mana 3 mining pool bo'ladi. Shuni ko'chirib turib, kopirovать. Boyagi joyga configuration, mining configuration joyiga vstavit qilamiz. URL joyiga ko'chirib turgan poolni kiritamiz. Endi pool btc.com saytiga kirib, settings degan joyiga kirib, btc adresimni указать qilamiz. BTC adres, ya'ni kripto kashlogingizni, Bitcoin kripto kashlogingizni nastroykaga kiritasiz. Endi worker name pastga tushirib, mana mining adres pastida worker name bo'ladi. On your miners like UBP MEF BTC 001 yozilgan, mana bu worker name bo'ladi. Mana worker degan joyiga shuni ko'chiramiz. Endi hammani qiziqtirgan savol, qancha beradi oyiga bu ASIC S9. Shuni tekshirish uchun nicehash kalkulyator degan saytini ochamiz. Kalkulyator prebalance degan joyiga kiramiz va oborudvaniyada S9 ASIC belgilaymiz. Hammaga S9i. Soatiga kilovatt narxi bizda 271 so'm, ya'ni 0.0289 sent. 3 sentdan sal kamroq. Pashitaj bosamiz. Va bugungi kuniga elektr energiya bilan birga $2.82 beradi. Tozasi esa pribil 282 kuniga jami $3.72, undan 90 sent elektr energiyaga ketadi va tozasi oyiga $96 qoladi. Endi OLX'da ko'ramiz. Bu ASIC nech pul ekan? ASIC S to'qqiz. Mana o'zi ham chiqdi. Eng popularni, eng flagman, eng mashhur ASIC hisoblanadi. Bitcoin qazilgan. ASIC S9 $250, $300, $300, $220, $195. Demak, $180'dan $300 narxlari turibdi. Endi kalkulyatorimizni ochamiz. Demak, $250 o'rta narxini hisobga olganimizda $250 bo'lamiz 96 18 96
18. Shunda 2.5 oyda, ya'ni 3 oydan sal kamroq siz qan puliz ASIC tutgan pulingizni chiqarib yuborasiz. NiceHash saytida ham maynet qilsa bo'ladi. Unda registratsiyadan o'tasiz. Registratsiya qilishga men ssilka qoldirib ketaman. Так, NiceHash'da mining qilish uchun bo'sh sahifani ochamiz. Mana tepada mana zapus mining degan joyga kiramiz. Men S9 da qanday mining qilishni ko'rsataman. Mining